Yana. Doktor İskenderfur shunaqa. Hangi yaxshi ko'raman doktor İskenderfur? Ha, ha, u kishini ham bir ijodkor desak bo'ladi. Aynan. Zo'r ijodkorlar. Ijtimoiy tarmoqlarda kayfiyat ko'taradigan videolar ham juda ham ko'p. Juda kayfiyat yuqori bo'lishi kerak va albatta mana shu insonni tomosha qilishingiz kerak kayfiyat ko'tarishga. Qaysi inson haqida gapiryapman, bilasizmi? Albatta, albatta. Ijtimoiy tarmoqlarda ham umuman juda ham tanilgan, quvnoqligi bilan, o'zgacha yondashuvi bilan bir yaxshi inson keldilar-da. Doktor Iskandarov, eshitganmisiz? Insonlar, albatta eshitganman. Albatta, u yaxshi inson, faqat yaxshi insonlar bilan birga yuradilar. Hozir bilasizmi, san'atkorlarning qo'shig'idan ko'ra u kishining gaplari ancha hit bo'lyapti, ishoning. To'g'ri. Hatto bilasizmi, bizda tayyorlangan videolar ham bor, ularni ham tomosha qilishingiz mumkin. Xo'p, tez chiqing. Ha, kim mehmonning aytinglar? Doktor Iskandarov, eshitganmisiz? Nega bilaman? Hayajonlanmang, o'zi bosing. Sizning yoshingizda mumkin emas hayajonlanish. Shifokorlar shu yerda. Iskandarov hamda urolog Murodjon Karimov, xirurg, kalapraktolog Davron Yakubovlarni musiqa sadolari ostida Marhamat. Xush kelibsizlar bizning uyimizga. Kelinglar. O'tiringlar. Yo'q, bemalol o'tirsanglar bo'ladi. Shu kechirasizlar, hamma narsani yo'q bizda. Yosh bolalar borda bizda. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. O'zi umuman bilasizmi, shunaqa odamlar bor. Shunday shifokorlar bor. Shularning qatoridasiz, ya'ni hali qo'liga dori darmon olmasdanoq tuzatadigan shifokorlar bor. Mutlaq shifokorlar. Aynan nodirgan shunaqa tushsa bo'ladi. Xush kelibsizlar deb hammamiz aytsak bo'lar, hamma oq kiyimda ekan. Oppoqqina. Hozirgi kunda kelishib oldik biz ham, biz deydi-ku bo'lsa. Avvalo xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimizni diydorlashganingiz uchun juda ham xursandmiz. Endi bilamiz, ijtimoiy tarmoqlarda har tomonlama shov-shu portlashlarga sababchi bo'lgan insonlar hozir tashrif buyurishdi. Albatta, bilasizmi, hozir keling mana shu gapingiz uchun isboti bilan bo'lsin-da. Ha? Ham mehmonlarimiz kirishib olishlari uchun, ha? Bitta videolarni tomosha qilaylik, o'sha kayfiyatni ko'taradigan videolarni. Iskandarov, men sizni ishchanligingiz uchun yaxshi ko'raman. Ajriqning tomiridan tayyorlangan choy, ajriqday baqvat bo'ladi. Bu bizda tangim, mayli. Tangim. Marhamat, videoni tomosha qilamiz azizlar, kayfiyatni ko'taramiz yana ham. Kulağın tişlegen cacı yine kızanak Bugün 18 bahar küçügen lala kızardan Düşen de ağrıdan hop yığlegenin de buram Kızım de başın silem yüpetgen benim konem Maslik mumkin. Mana. Qoyil. O'zlarda o'sha pozitiv kayfiyat bo'lish kerak. Doim aytdim-ku, shunaqa shifokorlar bor, qo'liga hali dori-darmon yoki tig' olmasidan avval darrov tuzatishi mumkin. Bugun psixosomatika haqida gaplashsak, umuman, ya'ni insonni holati, ruhiy holati o'sha jarrohlik amaliyoti bilan qanday bog'liqligi bor? Kasalliklarga insonning ruhiyati, kayfiyatini qanday aloqasi bor deb tushundik biz. Umumiy aytganda, nima uchun bunday kayfiyatni ko'tarib yuramiz? Sababi kasalliklarga eng avvalo olib keladigan omil bu ichki dunyoning ruhiyati buzilishi, ya'ni yomon tomonga. Jahldorlik ham yoki tushkunlik holatlari ham har qanday kasallikka avj olishiga sabab bo'ladi. U avj olib ketishiga yoki bo'lmasa qandaydir asorat olib kelishiga birinchi omil bo'ladi. Oxirgi pullarda har qanday misol uchun gastrit degan kasallikka eshitgan insonning o'zi bor, to'g'rimi? Oshqozon-ichak kasalliklari. Kimga qarama to'g'ri ovqatlanib yuradi, kimga qarama e'tibor beradi, baribir gastrit kelib chiqaveradi-da odamlar orasida. Chunki ruhiy holati. Oxirgi Moskvada hozir ilmiy izlanishlari natijasida shu ma'lum bo'ldiki, oiladagi oddiy sizga yoqmaydigan kimdir jahlingizni chiqarishi ham, mana Alfiya opani qo'shni yomon qo'shnisi oldidan chiqib, qanaqadir kommentariya bersa, unga nisbatan yomon gap, ijobiy salbiy oqibatlarga olib keladigan, tushkunlik holatiga olib keladigan nimadir sabab bo'lsa ham gastrit kelib chiqadi. Ana shu narsani olimlar izlanib topdi. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Har doim kayfiyatimizni yaxshi tutib yurish uchun eng avvalo
chiroyli hayot kechirish uchun o'zimizni kayfiyatimizni o'zimiz qo'shiqlar yordamida, yaxshi-yaxshi ko'rsatuvlar yordamida ko'tarib turishimiz. Videolar yaqinda ko'rgan videolarimiz yordamida. Videolar yordamida. Suhbat, yaxshi suhbat do'stlar. Shirin suhbat, albatta. Men sizni ko'rsam kayfiyatim ko'tariladi. Ana qarang ishchanim, shuning uchun mana 81 yoshga kirishimga qaramay 18 yoshday ko'rinaman. Mana Afiya opa, misol uchun siz hech kim yo'q paytida uyda oynaga qarab shunaqa turetski tanishlari qilib turasizmi? Bellari qimirlab turasiz. Birinchidan bu qonaylanish yaxshilanadi. Ikkinchidan qomatingizga e'tiboringiz yaxshilanadi. Eng avvalo tomoshabinlarga aytish kerak. Inson salomatligini ta'minlab turishi birinchi omili bu qomatini bir joyda yaxshi ushlab turish. Menga o'xshab. Konechno, chiroyli qomatga ega degan chiroyli organlarga, ichki a'zolarga ega deganida. Ichki a'zolari qanchalik yog' qoplab ketsa yoki yer yong'oqqa o'xshab bilqillagan log'laringiz ko'payib ketsa yog'laringiz, ular ish faoliyatini buzilishini boshlaydi. Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri, jarrohlik kasalliklarini o'zi kelib chiqishiga 100% ham psixosomatikani bog'lashimiz mumkin emas, lekin operatsiyadan keyin bemorlarning tuzalib ketishiga aynan shunga bog'liq. Aynan yaxshi kayfiyat, bemorga bo'lgan yaxshi muomala, ruhiy holati, o'zi atrofidagi insonlarning unga bo'lgan muomalasi, yaxshi parvarishlar bunga yaxshi ta'sir qiladi va bemorlar tezroq oyoqqa turadi. Operatsiyadan keyingi davrda bemorlar sog'ayishi va kundalik hayotga qayta olishi uchun albatta uni atrofidagi insonlarning yaxshi muomalasi va hammani boshidan o'tgan misol uchun oddiy shu prostatit kasalligini qo'zib turishiga ham u bunaqa paytlarda darrov dori ichish shart emasda har qanday kasallikda. Oldiniga kasallikni omili tushkunlik yoki jahldorlik, misol uchun urologik kasalliklarda ham bo'lishi mumkinmi shunday? Albatta. Urologik kasalliklarda ayniqsa birinchi o'rinda turadi deb o'ylayman. Kayfiyat, emotsional holat, sog'lom hayot tarzi, to'g'ri ovqatlanish. Birinchi bizlar bemorga tavsiya qilamiz, doridan oldin tavsiya qiladigan ta'sirim shu bo'ladi. Birinchi o'rinda ruhiy holatini to'g'rilaysiz, to'g'rimi? Ha? Ba'zi bir shunaqa hatto jarrohlik amaliyotiga ketayotgan bemorlar shunaqa iltimos qilishar ekan shifokordan, iltimos, iltimos, chiroyli narsalar haqida gapiring meni. Operatsiya qilayotganingizda va chiroyli musiqa jarang sochib tursin iltimos deb mana shunday eshittirish apparatlari yordamida musiqalar tinglatib qo'yish imkoniyatlari qancha bor. Bemorlar o'zlari shuni talab qiladi. Turli xildagi musiqalar yoki yaxshi atrofdagi hamshiralarning unga bo'lgan munosabati juda yaxshi, unga dalda bo'ladi operatsiyadan oldin. Va operatsiya yaxshi kayfiyatda boshlansa, operatsiyadan so'ng hammasi yaxshi yakunlanadi. Bo'lganmi shunaqa holat, endi davolamoqchi bo'lganingizda siz bilan suhbatlashgandan so'ng davolangan. Hali hech narsa boshlamadingiz. Shuni bo'ldi, men o'zimni yengil his qilyapman. O'zimni kasalmasman deb aytgan. Ko'proq ruhiy tushkunlikdagi holatdagi bemorlarda shunday narsalar kuzatib bo'ladi. Gaplashuvdan keyin eng avvalo suhbatda men yaxshi kayfiyatda insonning ruhiyatiga sho'ng'ib borib, nimada muammosi bo'lib turganligini bilish maqsadida uni borligini ochishiga sabab beruvchi turtkilarni qilaman deb psixologik yondashaman. Shunda ko'pchiligi aytadi, haqiqatan o'zi meni tomoshabinlarim orasida ham shu xush kayfiyatni ko'rish uchun, kayfiyatni yaxshilash uchun, kasal bo'lmasa-da mana shu o'zini hayotidagi bo'lib turgan muammolarni unutish uchun ham ko'radi. Hatto men o'zim Alfiya opamni kuzatganda ham har qanday ish jarayonlarimni unutib turib, bularni ko'raman yoki shunga o'xshash hajviy ko'rsatuvlarida. Buni negizida nima yotadi? Insonni yashaydigan muhiti qancha xush kayfiyatli bo'lsa, tushkun holatdan yiroq bo'lsa, bu har qanday kasalliklarni oldini olib turadi-da. Misol tariqasida kichkina bir sujet ko'rsatib bersam bo'ladimi sizlarga? Musiqa, bizga musiqa kerak bo'ladi, Alfiya opa kerak bo'ladi. Musiqa medlini bo'lish kerak bo'ladi. Musiqa sokin musiqa kerak ekan. Sokin musiqa. Sokin musiqa. Mana qarang, misol uchun biz Alfiya opa bilan turmushda bo'ladigan bo'lsa, o'rtamizda oramizda qandaydir jahldorlik vaziyat yuzaga kelsa, siz kasalliksiz. Kasallik o'rtaga keldi. Nima kasallik? Mamma, dilniyoz kasallik bo'lsa. Men tuzalmasam. Keling, siz kasallikni yiroqqa olib ketuvchi omilsiz. Psixologsizmi endi? Qarang. Yiroq otin deb tasavvur qilamiz, men cholingizman-da, to'g'rimi? Biz oldindan urushmasligimiz uchun, ikkalamiz kasalliklarimiz qo'zg'amasligi uchun har doim musiqa ohangida gohida yaqin valislari tushib turishimiz kerak. Mana kasallik olib ketasiz. Siz yaxshi kayfiyatni berdingiz. Mana. Qo'rqmoqchi edim-ku. Ey, valisni unday tushmaydi. Mana. Mana. Mana.
mana. Ana shu hatto shu narsaning o'zi er-xotinning o'rtasidagi munosabat yaxshilanishiga olib keladi-da. Kelgusidagi ssoralarni, ya'ni kelishmovchiliklarni oldini oladi. Oddiy shu narsaning o'zi ham inson ruhiyatiga ta'sir ko'rsatadi. Tomosha qilib turibman. Ha? Raqslariga tomosha qilib turibman. Oyjon, qishloqdagi tengdoshim boshlandi dedi-ku. Qarang, bu auralar bir-biri bilan kontaktlari yomon emotsiyalari buzilishini olib keladi. Yomon emotsiyalari buzvoradi-da, yaxshi emotsiyalarni shakllantiradi. Tez uradi, his hayajon, hissiyotlar, nafaslar. Endorfin gormonlari ishlab chiqariladi. Er-xotin oilada urushmasligi uchun bu narsani tekrorlab turish kerak. Urushdan keyin nima bo'ladi? Birinchi navbatda ayol yotib oladi. Ay, unaqa bo'ldi, bunaqa. Davleniya, insult, infarkt kasalliklarini oldini olib turish uchun hamisha er-xotin bir-biri bilan raqslarni yo'lga qo'yishini ta'kidlaydi. Davolash. Efirdamiz. Mikrofon oling. Kirib kelar ekan-da o'zini uydi. Siz rostan? Yurtdoshlarimizga shirinlik tarqatdik. O'zi uyizda o'tirgandek kirib kelgandek kirib keldingiz. Mana shu shirinlik qanchalik insonga foyda yoki zarar, doktor Ishchan, iltimos. Yo'q, boshqa savol edi bizda. Bepul klinika ochildi. Doktor Ishchanov ochdilar mana shu klinikani. Mana shu haqida ma'lumot bersangiz. Shunday saxovatli insonlar yordamida birgalashib, bir yil mobaynida biz shunday qildikki, bepul klinikani asta sekinlik bilan tashkil qilamiz. Qanday bu? Hozir tomoshabinlar voy doktor Chan bepul klinikasiga borishimiz kerak degan fikrdan sal tilib turish kerak. Ya'ni muhtojlar hamda nogironlar uchun, qariyalari salomatligini yaxshilash uchun yaqinda muhtaram prezidentimiz chiqargan qonunlar asosida oilaviy sharoitida oilaviy klinika sifatida sharoit yaratildi. Bu degani misol uchun jarrohlik yoki qon chiqaradigan qanday amaliyotlar bajarilmaydi. Misol uchun siz oilaviy vrachingizga borgandagi sharoit poliklinikada qanday bo'lsa, biz shuni mahallamizda o'zimiz qilib turibmizki, shunday biz rejali ravishda biron bir mavzuni ommaviy yoritib, kasalliklarni oldini olish maqsadida. Bunga esa menda hozir jamoa vrachlarimdan kerakli mutaxassislarni ham jamlaganman. Ularga qandaydir jarrohlik amaliyoti yoki urologik kasalliklardan jiddiy muammolar bo'lsa, hech bo'lmasa kalavani uchini topishni yordamini biz ko'rsatishmasa, aniq tashxis qo'yish uchun kerakli apparatlar, kerakli analizlar kerak bo'ladi. Lekin asosiy biz urg'u beradiganimiz kasallik bemori ovoragarchiligini olish, undan haqiqatni unga aytish, haqiqiy qandaydir chiroyli usullarda va ularning kasalligini oldini olishda informatsiya ma'lumotlari to'la-to'kis yetkazib berish. Misol uchun qo'l ostimizdagi yoki o'zimizni sharoitimizdagi har qanday usullarda tekshiruvlarni olib borib, tibbiy qonun qoidalariga asosan ular salomatligini qay holatdaligini tushuntirib beramiz. Birinchi bemorlarning o'sha shikoyatini to'liq eshitib, keyin obyektiv ko'rib, o'zini tekshiruvimiz imkoniyatimiz bor. Qo'limizdan kelgancha diagnozni qo'yib, agar bizda sharoitda davolash imkoni bo'lmaydigan bo'lsa, boshqa mutaxassislarga yo'naltirishimiz mumkin. Tavsiya ham qilasizlar. Ana, qarang, chuqurroq bemorni eng avvalo men nimani oldini olmoqchiman? Respublikamizda misol uchun odamlarda tibbiyot biznes bo'lib ketdi degan shakllangan g'oyani shunaqa tushunadi. Ana shuni bor, hali mana Gippokratimizni orzu qilganidek, Ibn Sino bobomizni xohlaganidek vrachlar bor va bular umuman pulga mukkasidan ketmagan. Inson salomatligi uchun o'zlarini bedorligini yo'qotib bo'lsa-da doktor Ishanovni yonida yuribdi. Bo'lmasa mana jarrohimiz Toshkent tibbiyot akademiyasini dars beradigan ham ustozi. Ular jarroh bilan. Ha, mana yonimizda o'tiribdi. Qaring, qaring. Sog' bo'linglar. Mana qaring, qancha ma'lumot o'zi umuman bilasin, bu mavzu juda ham uzoq. Uzoq suhbatlashimiz kerak va umid qilamizki, muntazam ravishda bizga kelib, mana shunday qimmatli maslahatlaringizni berasiz, a? Xo'p, tez-tez kelib turinglar. Biz Murodjonga, Davronjonga, Nodir akaga hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Bugun juda ham keraklilarni, ayniqsa o'sha endorfinlarni ko'tarish qay darajada muhim ekanligini bilib, men emotsiyamni ham kuzatdilar. Operatsiyadan oldin, operatsiyadan keyin umuman hayot davomida va sizni videolaringiz kabi videolar ko'payaversin. Men sizni kutib qolaman, Ishchanov. Hozir nima qilasiz? Nima qilasiz? Nega siz bularni kutasiz? Siz ular kutadilar, siz boringiz. Yana studiyamizga kelib, kutamiz.
Ana shunday qilib azizlar ko'rsatuvga chiqib, tomoshabinlarni ham bir qator kayfiyatlarini ko'tarib va ularda kayfiyat qanday hayotida muhim rol o'ynashini tushuncha hosili bo'lishiga bir harakat qildik. Bepul shifoxonamizni faoliyatiga kerakli bo'ladigan analiz apparatlarini, gormon, mikrob, qon analizlarini tekshiradigan uskunalarni olishga o'z hissangizni savob yo'lida qo'yishingiz mumkin. Ekranda ko'rib turgan karta raqamlari doktor Ishyanov, ya'ni meni nomimda. Ana shunday qilib barchangizni hayotingizga salomatlik tilagan holda rahmat, ko'rishguncha.